Xohlasalaringiz kesib tashlaysizlar. Ochig'i, men kelganimdan afsuslanyapman. Shuncha vaqtim zoya ketdi. Qiz bola, o'g'il bola deydigan joyim yo'q, qisqa gapiraman, chunki shoshyapman. Payg'ambar alayhissalomni yoniga Jabroil alayhissalom keldilarda, uchta narsani aytdilar: "Ey Muhammad, xohlagan ishingizni qiling. Agar xantalni urug'icha bo'lsa yoki toshni ichida bo'lsa ham, yaxshi bo'lsa mukofotini, yomon bo'lsa jazosini olasiz. Ikkinchisi, xohlagan insoningizni yaxshi ko'ring, baribir bir kun ajralasiz. Xohlaganingizcha yashang, xohlaganday fahshga botib yashaysanmi, zinoni targ'ib qilib yashaysanmi, avratingni ko'rsatib yashaysanmi, baribir bir kun o'lasan va Alloh taoloni oldiga borasan. Musulmonmi, musulmon emasmi, tan oladimi, olmaydimi, bu meni gapim emas, bu payg'ambar alayhissalom aytgan gap. Bu o'zini musulmonman degan inson tilini tiyib, haddini bilib, hayosini joyiga qo'yib o'tirish kerak."